2020 yilning 1-sentyabr kuni ichki ishlar boshqarmasi va Milliy gvardiya xodimlari tomonidan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbir davomida chaqaloqni sotayotgan ona ushlandi. Ichki ishlar vazirligi huzuridagi tergov departamentining xabariga ko'ra, 24 yoshli ayol voyaga yetmagan 1 yoshli farzandini 1.5 ming AQSh dollariga sotishga kelishib, Farg'ona shahar Sharof Rashidov ko'chasida farzandi uchun kelishilgan puldan 500 AQSh dollari miqdoridagi pullarni olayotgan vaqtida ushlangan. Undan o'rnatilgan tartibda kimyoviy ishlov berilgan pullar ashyoviy dalil tariqasida rasmiylashtirib olingan. Mazkur holat yuzasidan Farg'ona shahri bo'yicha ichki ishlar organlari huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 135-moddasi, 3-qismi A bandi odam savdosi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Ayol mazkur jinoyat ishi bo'yicha gumon qilinuvchi tariqasida jalb qilingan. Hozirda esa tergov harakatlari davom ettirilmoqda.